Diqqat, disclaimer! Ushbu video kontent bizniki emas, ammo bizning maqsadimiz uni o'g'irlash yoki o'zimizniki qilib ko'rsatish emas. Biz shunchaki kontentni rivojlanishi uchun uni o'zbek tiliga tarjima qilyapmiz. Bizni avtorga hech qanday adovat muruvvatimiz yo'q. Shunchaki videoni mazza qilib tomosha qiling, like bosing, obuna bo'ling. Xullas, mazza qiling. Bekorchilikka vaqt yo'q. Qani, menga olmos keltiring. To'xta, nima? Birodar, yigitlar, tinchlaning, tinchlaning. Men sizga olmos keltiring dedim, qishloqni yo'q qiling emas. Yo, mana shu bizni o'ljamizmi? Juda ham oz-ku. Kelinglar, yordam beraman. Yo, yig'gan narsalarimizga qarang. To'xtang, olmoslarimiz qani? Sen oldingmi yoki sen? Senchi? Yo, to'xtang, bolamga tegmang, uni o'rniga meni jazolang. O, birodar, bu juda ham ta'sirli-ku. Yaxshi. Oh. Aytmasangiz, lavaga tashlayman. Kim olmoslarni oldi? Yo, olmoslarni sen olgan ekansan-da. Ulardan nima qilding? O, olmosli haykalmi? Bu juda ajoyib. To'xta, nima? Seningcha bu kulgilimi? Yigitlar, bosinglar! Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Bu yerda nima bor ekan? Yaxshi ish, yigitlar, barakalla. Endi bu yog'iga o'zim qarayman. Xo'sh, olmos o'g'risi, oxirgi so'zlaring. Ha, biz olmoslarimizni qaytarib oldik. Yig'ib olinglar, yo'qsa yana ko'rayotganim olmosli to'pponchami? Bu juda ham ajoyib-ku. Bu ishlamaydi, to'g'rimi? Axir bu shunchaki o'yinchoq-ku. Jinur, ha, bo'ldi, bo'ldi. Men seni tushundim. Ha, u o'ldi, lekin bizda hammasi yaxshi-ku. Qani ket. Yaxshi, biz chelaklardan foydalangan holda Nezerga portal yasashimiz kerak. Kimdir yasashni biladimi? Yo'q, axir bu meni orzuyimdagi yigitim-ku. U buni qila oladi. Ha, ahmoq. Shunisiga ham shukr. Yaxshi, hamma kirsin. Ha, biz va nihoyat Nezerdamiz. Qani ketdik. Yaxshi, kerakli place'larni topamiz. Xavotir olmang, yigitlar, o'zim hal qilaman. Yo, qandaysizlar, cho'chqa odamlar? Biz o'tib ketsak bo'ladimi? O, to'lov qilish kerakmi? Bo'ldi, muammo yo'q. Mana bunga nima deysiz? Yo, menimcha bu ularga yoqdi. Yo, mana bu yerda qasr ko'rinyapti. Endi ko'prik qurishimiz kerak. Kim men bilan boradi? Birodar, qanday qilib quramiz? O, salom, kichkintoy, qandaysan? O, Junursan, buni topdingmi? Bo'ldi, bolakay, qani boshla. O, u buni qilyapti. O, u deyarli uddalayapti, Junursan. Oh, birodar, uni ota-onasiga rahmim kelyapti. Birodar, tinchlan, hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, birodar, biz qasrga kirdik. Yo, bu yigitlar bizni yenga olamiz deb o'ylashyapti. Qani, yigitlar, kuchimizni ko'rsatib qo'yaylik. Yo, bizga endi ender sharlari kerak. Menimcha, shiterlarda biroz bor. Qani, yigitlar, boringlar. Ha? Yo, qandaysan? Nima, ortingdan boraymi? Mayli. Yo, bu nima? Yangi bazamizmi? Yaxshi ko'ryapti, o'chirursan. Oho, yigitlar, bu yerda nima qilyapsiz? Yo, xudoyim, yigitlar, sizlar maxluqsiz. Ha, bu bilan ender sharlarni ola olamizmikan? O'chirursan, bu undan battar. O, yo, xudoyim. Yo, yigitlar, ovqat pishiryapsizmi? Bilmabman, uzr. Yo, birodar! Yo, mana shu narsa haqida gapirayotgan edim. Ha, endi bizda ender sharlari bor. Barakalla, barakalla. Ha, birodar, va nihoyat bizda ender ko'zlari bor. Qani ketdik. Mana bu yo'ldan. Yo, bu nima? Hey, yo. Yigitlar, bilaman ochsiz, lekin bu narsani yesak balki arilar. Hoy, qayerga? Yigitlar, tinchlaning, tinchlaning. Aytdim-ku, arilar chaqadi deb. Yigitlar, qo'ysangizchi, bu siz o'ylayotgan narsa emas. Ha, arilar endi bizga xalaqit bera olmaydi. Qani ketdik. Yo, yo. Ha, nima? Oh, bu yana qanday asal toy bo'ldi? Ha, biz Enderdamiz, lekin bizda ender sharlar yo'q. Yigitlar, nima qilishni bilasiz. Shunchaki tekshirib ko'raman. Kechirasan, birodar, hamdardman. Ha? Hoy, bu endermenlarni ko'zimdan yo'qoting. Biz endi Ender ajdarini qo'lga tushirishimiz kerak. Ajoyib, menda zo'r reja bor. Ha, yaxshilab ushlang. Yaxshi, atom bombani yubor. Lekin shoshma, aniq ajdarni mo'ljallaganingga ishonch hosil qil. Enasini emsin yaramas eshak!